Biz bilamiz ki, ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 23-moddasida ma'muriy jazo turlari belgilangan. Mazkur jazo turlari qatorida ma'muriy qamoqqa olish jazo chorasi ham belgilangan. Ma'muriy qamoqqa olish O'zbekiston Respublikasining ma'muriy qamoqni o'tash tartibi to'g'risida qonunning 3-moddasiga asosan ma'muriy qamoqqa olish shaxsni jamiyatdan vaqtincha ajratib qo'yish sharoitlarida saqlashdan iborat va 3 sutkadan 15 sutkagacha bo'lgan muddatga favqulodda holat rejimi sharoitlarida esa jamoat tartibini tajovuz qilganligi uchun 30 sutkagacha bo'lgan muddatga qo'llaniladi. Ushbu ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 5-moddasiga asosan jinoyat ishlari bo'yicha hamda tuman shahar sudi ma'muriy ishlar bo'yicha sudyalarining qarorlari favqulodda holat rejimi sharoitlarida esa harbiy komendantning yoki ichki ishlar organi boshlig'ining qarori ma'muriy qamoqqa olish uchun asos hisoblanadi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 29-moddasiga ko'ra ma'muriy qamoqqa olish chorasi homilador ayollarga, 3 yoshgacha bolasi bor ayollarga, 14 yoshgacha bo'lgan bolasini yakka o'zi tarbiyalayotgan shaxslarga, 18 yoshga to'lmagan shaxslarga va 1- va 2-guruh nogironligi bo'lgan shaxslarga nisbatan qo'llanilmaydi.